Obunachilar, mana Qumtepa bozori. Novvoslarda olishga iloji boricha shu real olingan, sotilganlarda olib berishga harakat qilamiz. Necha joylarimiz nobobda loy, o'shaning uchun odamlar haligi rosa nima bo'lib yo'q, kelib yo'q. Boricha olib ko'rsatib beramiz. Bugun o'zi hayvonlar ham ozroq, ha, novvoslar. Hayvonlarcha ozroq. Mollar. Ha, Boshladik bo'lmasa? Ketdik. Ketdik. Qurboshdan. Assalomu alaykum. Kimsiz? Aka, kimsiz? Aka, yaxshimisiz, kimsiz? Sizdanmi? Nechi pul? Qaysi biri? Mana shu jupi? Ha. 62 bering. Orqasidan ham topib qo'ying. 62 million kami bor. 62 million kami bor. Kami bor. Jupini nima bozor nechi pul qildi? Siz aytyapsiz, Bunisi 30 million qildi. Aha. 27 million. 27 millionga 30 million. Taroziga nechi puldan so'rashdi? So'rashgan yo'q. Chamcha qo'shilsa berasiz. Telefon nomeri bering. 90lik. 90lik 230 230 76 75. 76 75. Aka, bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Semiz so'raganlar omad. Assalomu alaykum. Aka, jumsiz, charchamasdan, jumsiz. Tog'a, yaxshimisiz, jumsiz? Kimdan bu? Ha, savdo. Nechi pul savdo bo'lyapti ekan? 8 million 200. 28 million 200 ming. Bermayapti. Bergan yo'q. Tish buzibdimi bu? Semizlar qatoridan. 2 yashardan o'tgan. Ya, assalomu alaykum. Osh tog'a, jumsiz, charchamasdan. Rahmat. Nechi pul? Rahmat. 24 million kami bor. Bozor nechi pul qildi? 21 million so'mga bermadi. Go'zal. Tuxumcha. Yo, tish buzdimi? 3-chisini, 4-chisini chiqaryapti endi aka. Ha, Ikkitani yetkazgan. ikkitani yetkazgan. Ikkitani yetkazgan. Ha. Rosa boqibdi. Boqqan otasiga ham rahmat. 4 kunmi? 4 kun aka. Anoni so'raylikchi. Telefon nomer bering. 90lik aka. 90lik 782 782 71 91. 71 91. 91. Bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Ha. Buni so'rab qo'yay. E, hormanglar. Assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshimi? Siz charchamasdan. Bu sizdan, bu sizdan. Ikkovi ham mandan. Ikkovsi ham sizdan. Nechi puldan? Videoga oldirib qo'yyapman chiroyli qilib. Aytavering. Ularmi? Ha. 51 million qilishyapti jupini. Jupini 51 million. Bermadingiz. Bermadi. Ikkovsi ham yoshiga yetgan. 18 biz dehqon biz nima deyapti? Tish buzganmi axir? Yo'q, ko'rmadi, ko'rganingiz yo'q. Ha. 51 millionga xullas savdo bo'lyapti, berilgan yo'q, qo'shilsa berishar ekan. Ha, telefon nomeringiz 91 91lik 681 681 81 96. 81 96. Bozoringizni bersin aka, sog' bo'ling. 24 million so'm savdo bo'lyapti. Ha, berganingiz yo'q. Tish buzgan, yo bo'zaymi? Bo'zay tish. Sementalga chatish bo'lmasa kerak, gibridga o'xshab. Avliko'lga. Shu oyoq qo'li baquvvat turibdi-da. Telefon nomeringiz 91 91lik 680 680 27 42. 27 42. Bozoringizni bersin aka. Salomat bo'ling. Osh tog'a, assalomu alaykum. Ko'rsatyapmiz. Ishlaringiz yaxshimi? Tuzukmisiz, charchamasdan? Nechi pul deyapsiz? 26 kami bor. 26 million so'm kami bor. Bozor nechi pul qildi? Bozor buni 48 million qilyapman. Ha, nariga ham sizdan. 3 3ta. Uchov qoralar, ha? Qo'qonlar. Ikkovi Mickey Mouse, bitta Angus. Uchovsi nechi pul qildi dedingiz? Bular 24 dan ikkovi 48, narigisi 27,5 million kattasi. Kattasini 27,5. 20. Ozmas qo'shsa berasiz. Sotamiz, xudo xohlasa. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 409. 409. 67 67. 67 67. Aloqaga chiqaverasizlar. Ikkita Mickey Mouse, bitta Angus. Chiroyli mollar, uzunligi uzun. Yaxshi. O'ylab bo'lyapti. Nomer topib qo'ydik. Aloqaga chiqaverasizlar. Davom etamiz. Aka, kanalda zamonaviy degan kanalda. Bolalar ular maslahatlar pishmayapti. Chiqishi mol. Ya hormang aka. Ishlaringiz yaxshimi? Charchamasdan. Nechi pul bu? Jupi. Jupini 41 millionga berganingiz yo'q. Buni o'zinichi? 20 million. 20 ga 21 bo'ldi. Ha. Boqadigan ekan bular. Boqadigan. Manisi bo'zagiga o'xshab narsa tish buzganmi? Ha. Ikkovsini ham ikki kuraydi, ha. Yoshiga to'lgan. Yo'q, qirg'izmi? O'zimiz bilasan. Tomonlarmi? Bozordan olgan ham, ko'rib bilib olgan ham. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri 99lik. Nechi dedingiz? 107 dedingiz. 007 43 55. 007 43 55. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Ularni ko'rsatamiz. Bular sotib, mashina egasini topish kerak-da. Jaydari mollardan. Ya hormang aka. Yumsa charchamas. Nechi pul bo'ldi jupi? 41 million. 41 million so'm. 20 million 500 mingdan. 20 21. Bu so'rashganim endi bu. Mana 21 bo'ldimi qorasi? 21 ga 20. Telefon nomeringiz? Bo'ldi, hozir olib qo'yamiz. Telefon nomeri 91lik. 91lik 677 677 07 88. Aka bozoringiz bersin. Ha. Ma'lumot Kim? to'g'ri. Shularni azob qo'yamiz. Hormang aka. Nechi pul? 22 million so'm kam bor. Bozor nechi pul qildi? 20 ga discount bering deyapti. 20 million so'mga ozgina o'tib bering deyishyapti. Qo'shilsa beramiz. Qo'shilsa berasiz. 20 ni o'ziga bering. Yo'q, tepasi. 22 dan ozroq. Qumtepani moli. Qumtepani moli. Telefon nomeringiz? 90lik 407 53 50. 90lik 407 53 50. Aloqaga chiqaverasizlar. Boqma ko'ch novvozcha, yaxshi. Bir yashar bo'pti. Ketadigan shunaqa. Yo'q, nima qilaylik? Hali yo'q. Nimalar bor edi? Qayerda qoldi? O kattalardan o'tib kelaylik. Kim ekan buni? Semizdan. Egasini topish kerak-da, egasini. O yog'och ushlab turgan tog'ami? Aka nechi pul bu? 30 million kam bor. 30 million so'm kam bor. Nariginichi? 26 kam bor. 26 million kam bor. Buni nechi pul qildi bozor? 27 bunisini, 23 narigisini. Boshqa qizillar 27 qilyaptimi? Ha. 27 ga 23. Ozgina qolibdi-da. Anchadan qoldi. Taroziga so'rashdimi? Buni 60 ming so'rashdi. Qizilini so'rashgan yo'q. Ha. U nariga o'zi bo'za ekanda, u to'g'ri kelmaydi u. Buni 60 mingdan bermadingiz. Bunisi Buni sotildi. 2,5 millionga berdim. Sotilganini ko'rsating. 561 kilo keldi. 32. 61 kilo keldimi? Ha. 2,5 millionga barakasi bo'ldi. 32,5 millionga baraka bo'pti. 561,5 ming kilomi chiqibdi. Bu yoq sizlardan sotildi. Ha, berib yubordim. Ko'rsatib boryapmiz. Mana hammasi avlicho'llardan biz. Yo'q, bu qirg'iz bo'za aka. Telefon nomer bering. 91lik 91lik 665 665 70 76. 70 76. Bozoringizni bersin aka. Odam zararli emas, o'zini syomka qilib. Yo'q, xo'p. Jupi nechi pul misol uchun? Yo'q, buni o'zini qilishyapti 33. 33 million bunisi, nariginichi? Buni 26 ga olibdi. 26 Egasi millionga. yo'q. Ha. 33 million olasi, 26 million nimasi bo'pti? Qizili olishibdi. Egasi yo'q deyishyapti. Ketaverdik.